yuqorida bergan savolingizga juda ham chiroyli javob berish mumkin bo'ladi. Nimaga o'quvchilar IELTS reading qismida muayyan bir kurslarga qatnashadi yoki juda ham ko'p test qilishadi va bunda muvaffaqiyatga erishish qisman mavjud, lekin baland ballarga erishish kamdan-kam holatlarda hosil bo'ldi. Ya'ni bu narsaga yetish juda ham qiyin bo'ldi. Bu borada biz o'quvchilarimizga to'rt xil yo'nalishda yo'l ko'rsatib beramiz. Ya'ni bu narsalarni biz aytishimiz mumkin bo'ladi, kurslarga mana o'quvchilar qatnashadi-da, qatnashish jarayonida ular faqatgina qaysidir bir qismini butunlay ko'rib ketishadi. Yoki deylik, ketma-ket qo'liga tushgan, internetda topgan barcha o'sha praktik testlarni hammasini bajaramiz deyshadi yoki bajarishadi ham haqiqatan. Lekin logik o'ylab qaragsangiz, misol uchun agar siz noto'g'ri bir narsani ishlasangiz va u narsani ketma-ket xatoliklarni qaytaraversangiz, bunda o'sish bo'lmaydi. O'sish qachon bo'ladi? Qachonki siz o'sha xatolaringizni topib, u xatolaringizni keyingi ishlayotgan testlaringizda qaytarmasligingizda bo'ladi. Ya'ni bunda men o'sha boy aytganimizdek to'rtta yo'lni biz o'quvchilarga ko'rsatamiz. Bu albatta etap bilan bog'liq bo'ladigan narsa. Va ikkinchi tomondan yana bitta kichkina misol qilib keltirishim mumkin bo'ladi. Masalan, sizda deylik, mashinangiz bor. Deylik, mana shu Trailblazer deylik, yoki Equinox deylik, misol uchun shuni mashinalarimiz bor. O'sha mashinalarni yoningizda sizning mashinangizdan ham qimmatroq mashina bo'ladi, qachonki ularni barcha texnik holati but-butun bo'lsa. Ya'ni misol uchun texnik holat deganda, ya'ni yursa. Ya'ni unda shu to'rtta g'ildiriga aylansa. O'shandagina siz o'sha masofangizga erishasiz. Shu maqsad qilgan joyingizga borasiz. U yoningizda sizdan ham qimmatroq mashina bo'lsin-da, lekin uni bitta g'ildiriga teshik bo'lsa, u mashinaning narxi 1 tiyin. Ya'ni bu degani IELTS'da mayli men reading listeningdan zo'r bajaraman, speakingni qoplab ketadi degan narsani o'zi xayolan o'ylash noto'g'ri narsa. Ya'ni IELTS nimaga berilgan? Sizni o'sha to'rt xil mahoratingiz orqali ingliz tilini bilish darajasi tekshirish. Endi reading masalasiga keladigan bo'lsak, readingning albatta to'rtta etapi bor ekan. Ya'ni birinchi etapi har bitta savolni ishlanish yo'nalishini odam o'rganish kerak. Ya'ni instruktor tomonidan o'rgatiladi. Instruktorlarimiz to'g'ri, ustozlarimiz bizga dars berishadi, ustozlarimiz yo'l ko'rsatib berishadi. Lekin u narsalarni aynan har bir savol turiga bog'lanib ishlash u boshqa narsa. Ya'ni har bir mana keling true false not given bor, keling multiple choice ko'rinishlari bor yoki matching headings, ya'ni har bir savol turini o'zining bir muayyan ishlanish strategiyasi, ishlanish ketma-ketligi, ishlanish yo'nalishiga ega. Ya'ni bizning darslarimiz ham albatta shu yo'nalishda olib boriladi. Va bundan keyin qo'shimcha beriladigan maslahatlarimiz bu bizda o'quvchilarimizga beriladi. Buni o'sha o'rgangan narsangizni harakat qiling birovga o'rgatishga. Ya'ni o'rgatilgan narsa har doim o'zingizda o'yilib qoladi, miyingizda o'yilib qoladi. Ya'ni bu narsalarni ingliz tilida master deyishadi, ya'ni uni siz faqatgina o'zingiz o'qib emas, birovga o'qitibgina o'zingizda qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Demak, eng birinchi readingdagi muvaffaqiyatga erishish uchun birinchi faktori shu deb o'ylaymiz.